Mənim fikrimçi bu joyda agar shu rus kuch ishlatadigan xizmatlarini baho beradigan aynan bo'lsak, o'zbeklar, tojiklar yoqda. Shu baho beradigan bo'lsak, bu yerda millatchilik emas, bu yerda eski sovetcha bo'lgan muomala, ommaga nisbatan muomala. Qarang, siz bir narsani tushunishingiz kerak. Kuch ishlatar xizmat. Ularni oldida bir shu migratsion qonunlarini buzgan odamlarni bir guruhini bir joydan olib, bir boshqa joyga ko'chirish kerak. Bo'ldi. Shu narsani vazifani tartib bilan bajarish kerak. Ularni ko'zini oldida shaxsni huquqlari buzilyapti. U bir inson insoniylikka to'g'ri kelmaydigan narsa, tashqariga qaraydigan narsa xuddi nemis asirlarini, Ikkinchi jahon urushida asirlarini o'tkazgandek bo'lib ko'rinadi. Bu haqda o'ylab ham o'tirishmaydi. Bu ommaga, massaga nisbatan bo'lgan suvqon muomala bu sovet davridan qolgan bir illat deb bilaman va shu o'rinda O'zbekiston hukumati tomonidan ham. Umuman O'zbekiston hukumati tomonidan hech qanaqangi reaksiya eshitmaymiz. Bu Tuladagi voqea, bu Tulada emas, Moskvada ham bo'lgan, siz bilasiz bu narsa. Bu birinchi marta emas. Yoki O'zbekiston elchixonasi, konsulligi bu to'g'risida umuman gapirmaydi. Umuman bu mavzuni ko'tarmaydi. Bu ham sovetchi munosabat. Bu qandaydir ommaga nisbatan, ommaga bir ommaviy material, bir qarash kirib qolgandek. Millatchilikning mening fikrimcha aloqasi yo'q. Agar aloqasi bo'lgan, nimaga qirg'izlar shunaqa parad qilinmaydi? Nimaga qozoqlar ham bor? Nimaga tojiklar shunaqa parad qilinmaydi? Qilishgan ukrainlarni qilmaydi. Moldovanlarni qilmaydi. Chunki endi mayli, ular Yevropa deylik. Ular oq tanli deb san Ozarbayjonlarni qilolmaydi. U qilolmaydi chunki to'polon bo'ladi. Ozarbayjon diasporasi juda ham kuchli, aktiv davlat jim turmaydi. Armanlar diasporasi juda ham kuchli. Arman Ozarbayjon milliarderlari bor. Bizneslari Rossiyada, Moskvada ishidi. O'zini oddiy millatdoshi uchun jonini berib yuboradi. Ba'zi bir milliarderlarga solishtirganda, o'zini millati uchun jon kuydiradi bu odamlar. Misol Qirg'iz, Tojikiston, biz esimda shu TNT kanalida tojik gastarbayterlar ustida kulishganda tojiklar jim turmagan, tojik hukumati jim turmagan. Lekin shunga o'xshagan bir voqealar bo'lganda, albatta tojik hukumatidan, elchixonasidan bir munosabat bo'lgan. Men islolayman shu faktlarni. Lekin O'zbekiston jim, jim bo'lgandan keyin xohlaganini qiladi. Shu muammoni shu joyiga men e'tibor bergan bo'lardim.